Bu yoq O'rtavuz, O'rtavuzdan pastda Дружба da 78-o'rta maktabning oldida. Ya'ni magazin ochilgan. Biz ko'ramiz. Narxlar kelishgan, zamonaviy. Xaridorlar. Assalomu alaykum. Azam aka, qandaysiz? Mana. Yaxshimi, zo'rmi? Yangi magazin. Zamonaviy bo'lgan. Narxlarni ko'rib chiqasizlar. Narxlar. Guruch, jov, hamma narsa bor. Hadi kelasizlar, maktabning oldida. Azam aka, savdo qanday bo'lyapti? Bo'ladi, Xudoga shukur. Ochilganiga qancha bo'ldi? Bugun 20 kun bo'ldi mana. To'g'ri. To'g'ri, 20 kun. 20 kun bo'ldi. Hayot. Savdo yaxshi. Mana xizmatdamiz 20 kundan beri. Kelasizlar, доставка si bilan, do'stlar. Mana, YouTube'ga qo'yamiz, telefon nomerlarini qo'yamiz, mana magazin.